Tojikistonliklar bo'lmasizlar. Tojikistonda tagidan kelishdi, Yaypanda tag olib degan joydan nomerlarni oling, mana akamiz mashinalari. Akamiz Tojikistonga yaqin turar ekanlar. Yaypanda eng oxirida tag olib degan joydan kelishdi. Hadovoylar o'lgan holatda ekan. Fonlar hadovoylarni chotka qilib beramiz, akamiz xursand qilamiz. Bo'lgan jarayonni qo'yamiz, akalar, birgalikda ko'rasizlar. Ketdik. Akalar mashinamiz tayyor bo'ldi. Hadovoylar yangi qilib qo'ydik, chotka qilib. Akamiz yurib ko'rishadi, baho berishadi. Qani ko'ramiz, qanday fikr bildirishadi. Ketdik. Akamiz yurib keldilar, hozir o'zlaridan so'raymiz. Aka, mashina qalay bo'libdi? Zo'r. Mana deysiz, gap yo'q. Aka, qayerdan keldingiz? Uzoq yo'ldan kelibsiz. Tagobdan keldik-da, xudo xolasa, shu internetda ko'rib, ammo zo'r bo'libdi. Endi nimani hisobiga, jiniyalik kalotkani yangiligini hisobiga nima yo'q? Xudo xolasa yaxshi. Zo'r. Qo'lingizlar ko'rmasin iloyim, ha? Mana deysiz. Rahmat, sog' Shunaqa bo'ling. xizmat kerak bo'lsa kelaverasizlar. Manzilimiz Qo'qon shahrida, nomerlar qoldiramiz. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bundan nazar videolar qo'yamiz, sog' bo'ling.